Bo'lmasa, do'stlar, bosdik. O'zim bu YouTube kanalga video qo'ymoqchi emas edim. Aktiv normal. Bugun kanalga kirib qarasam, aktiv normal bo'libdi, lekin layk yo'g'u, просмотр normal bo'libdi. Endi ja bizniki 1000 talab, 2000 talab bo'lib ketmaydiku, normal bo'libdi. Shuning uchun yana video chiqarishga qaror qildim. Ko'ramiz endi qanday bo'larkan просмотр, bilmadim. Поддержка qilaylik bilan, obuna, layk bosaylik. Ozgina mazzam yo'q endi, aybga buyurmaysizlar. Qora futbolchiga ham oz qolgan. Menga farqi yo'q, to'rttalasidan qaysi biri tushsa ham: Kanavaromi, Rivaldomi, Berkampmi, Desaylimi, men uchun faqat Batistutani kuchaytirish kerakda, full qilish kerak uni. Shuning uchun qaysi biri tushsa ham sotib yuborishga qaror qilganman. Короче, bosdik. Поддержка qilaylik, поддержка, obuna, layk. Bu qora futbolchilar olish bizga emas ekan. Endi olsa bo'ladi, событие o'yladim. 4 heyecan verici bir hücumla sağlam bir savunmayı birleştiren ve yaygın bir diziliş olan 4-1-2-3 dizilişini seçtiler. События lardan harakat qilib ko'ramiz. Top ayağında. Zarba, Kilian Mbappe, gol. Ye, Jud Bellingham ekan. Judga ham mana ko'rib turishlar, oz qolgan. 95, bitta kuchaytirgich bo'lsa, уже bu ham full Luka Modrichga o'xshab. Top ellerinde. Nuno Mendes. Ye. Bu super xatolik Nuno Mendesdan. Antri, İyi pasladı. Van Dijk qaytarmoqda hujumda. Geri Olisiga almakta pas iyi berdi. çıkardı. Olisiga pas o'tmaydi va Hakimi. Kanatlardan etkili Hakimi'den geliyorlar. Patka. Müthiş bir müdahale. Yaxshi qutqardi Hakimi va yana Van İyi Dijk. pas attı. Fede Valverde Olisiga pas beradi. Olise yetadimi? Yetolmaydi. Taç atışı kullanılacak. Udar bo'lib ketdi. Kafayı Hakimi. vurdu. Xato pas va Fede Valverde. Fede Kilianga pas beradi. Kilian Mbappe topu aldı o'zi önüne. to'pni uzoqlashtirib qochdi va pressing qilmoqda va olib qo'ysa bo'lardi, lekin Kafayla topu ileri yolladı. Afsus, Olisidan Vurdu. zarba, voy oy oy Direğe çarptı. Va shtangaga tegmoqda. Ustunga teg chiqib ketmoqda. Kirganda juda chiroyli. Topu ileri doğru yolladı. Mbappe. Zarba. Mbappe vuruyor. Gole çok yaklaştılar. Normal, normal bo'ladi. Спокойно. Junior. Top ellerinde. Junior to'pni pressing qilib olib qo'ymoqda. Junior o'zi kirib kelmoqda va to'pni İyi bir top oldirmoqda. alışverişi. Topu Va kazanıyor. yana xato to'g'rilab zarba. Orada kararlı bir müdahale Vantara geldi. super Kesinlikle save. kaleciyi zorladı. Gol atamaması Van gerçekten Dijk. şanssızlık. İyi dağıttı topu. Nuno Mendes подкат lari xato chiqyapti. Va Mbappe Viniciusga pas Vinicius beradi. Junior. Vinicius. Vinicius o'zi kirib kelmoqda. Atması lazım. Xatosini to'g'rilamoqchi bo'lyapti va zarba, gol. Gol. Junior. Vini Junior. İşte Üç hakem gol oyunu urdi. Tekrar başlattı. 39-daqiqada. Hakimidan super Rodriguez topla подкат. Buluşan isim. Olise Mbappe'ga pas beradi. Mbappe chap o'z qanotdan qochmoqda. Kanattan Mbappe ileri doğru Olise'ga hücum pas ediyor. beradi. Desam Hakimi ekan bu. Hakimi. Ceza sahasına doğru verdi pasını. Pas qani? Qani, Bellinghamga bermaysizlarmi? Alda turib qo'shardim. Le. Dilson xatoliklar zaynabda. İlk yarıda 2-0 mağlup durumdalar. Короче, Ancak ikinci birinchi yarıda taymda her reklama şey ko'rib olaylik. değişebilir. Pauza tugadi. Ikkinchi taymga video ko'rib Lig oldik. Maçı tekrardan başladı. Yani shunaqa narsaga bo'lmay, video cho'zilib ketishi mumkin. Takım arkadaşını buldu. To'pni pressing qilib olib qo'ymoqda. Bellingham, Vinicius o'tishib ketyapti. Bellinghamga Pas pas, trafiği Mbappe'ga adeta pas. akıyor. Çok akıcı bir oyun Mbappe'dan sergiliyorlar. zarba o'tmaydi. Bellingham, Hakimi. Topu almak için ayağını koydu. Fede Valverde. Olise ko'tarib beradi va Vinicius. Vini Junior. Halles'ten muhteşem bir kurtarış. Vinicius emas edi bu. Kilian edi-ku. Mana shunaqa xatoliklar, akkaunt bunga kirmagan ancha bo'ldi. Kilian Mbappe. Mbappe zarba va Kaleci yana save. çeldi. Kirib borib tepsam bo'larkan, Valles. Qaynab qilding. Hakimi Pasını yolladı. Pressing qilmoqda. Rakip hala maça ortak olmaya çalışıyor gibi. Yaxshi İyi savunma podkat. yaptı. Yana bir podkat. Çok Yaxshi büyük Hakimi. müdahalelere şahitlik ediyoruz. Oyuncu değişiklikleri yapılıyor. Taktikler yenileniyor. Hakimi Topu kazandı. yana olib chiqib ketmoqda Hakimini. Bazı oyuncular yorgun görünüyor. Bu yüzden değişiklikler yapılıyor. Endi emas, Hakimi ololmadi. Va Mbappe qanotga topu beradi aldı önüne. Vinicius, qocholadimi? Qocholadimi? Va. Şimdi top Vinicius Qochadi Junior'da. Vinicius. O'ynaydi, gol ko'rmaymiz va Kilianga pas. Kilian juda xatolik bilan tepdi. Rakiplerine daha fazla gol atabilmek için baskı yapmaya devam ediyorlar. Kimga? Antoniga tepdi. Kafayla topu ileri yolladı. Bormoqda. İyi kesti topu. İyi bir müdahale geldi. Kilianga pas. Bu takım daha Viniciusga fazla gol pas atmak için o'tmaydi. istekli Agar görünüyor o'tganda ve u bunu da başaracak taşlay gibiler. berdi. Pas, zarba! Çok yakındı. Normal zarba degandi. Lekin xatolik. Savunma topa sahip oldu. Va Mbappe Mbappe topu rahatça pas. kontrol etti. Vinicius Mbappe'ga yana qaytarib berdi Vinicius. Oy oy oy. Wallace'dan yaxshi save. Oyuncular sahaya giriyor. Yaxshi Bakalım zarba edi bu nasıl bir Kylian etki Mbappe'dan. yaratacaklar. Hakimi ko'tarib bermoqda Van Dijk, zarba. Wallace zarba save qilib qo'yapti-da. Yeb oldi bo'ldi. Topu ileri doğru yolladı. Vinicius Junior, Vinicius Vinicius Junior ileriye doğru ko'tardi va müthiş bir hech şekilde kim yo'q. hareketlendi. Hech kim yo'q. Asab chiqaryapsizlar, Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Van Dijk 90. Bellingham topun sahibi. Va taym yakunlab chiqdi. 2-0'lık rahat bir galibiyet aldılar. Teknik Karol direktör Çamlıga. bu skordan memnun kalmıştır. Xayr, короче, obuna bo'lib, like bosingizlar, iltimos, поддержка da bo'laylik. Hammaga xayr. Bu Kontentlar oyuncu chiqadi. bugün Просто muhteşem bir performans sergiledi. Maçın adamı seçilmeyi просмотр, like sonuna kadar hak bersa ediyor. Xayr, xayr.